jilbirib qo'qdi u. 10 yilda bir marta ko'rishamiz degandi sinfdoshlar bilan. Shahriyor sinfkomimiz maktabni 5 ga bitirgan. Hali ham hech kim kelmaganmi? Omad sizlar. Avtobusda kelishyapti chek. Uchoni, qalaysan? Nima? Olgan 5-laringni sotib Spark oldingmi? Bu ise diyor maktabni 4 ga bitirgan. U faqat kerakli fanlarni o'qirdi xolos. Obitani? Qattan bilaman. Shu maktabda ham hammamizdan orqada edi. Hozir ham hammamizdan orqada ikkichi bo'lib yurgandirdi. Men aytayapti. Maktabni koridorda bitirganman. Sen odam bo'lmaysan derdi hamma. Ko'rama, mashhur kelgan puli bo'lmasa kerak. It's the one and only Qalaysanlar? Sizni shaxta shaman. Uchoni ma'muni shagan. Sen shuncha kutdingdan hamcha kechga qolding. 10 vagonda yukim kelgan ekan, o'sha qabul qildim. Aybimmi yo'q, to'p tutgini restoranni mehmon qilaman yurlaring. Ha, 1 minut. Bizni ko'rayotganlar g'alati o'ylab qolmasin. Maktabga ikki bor hozirdan darslarga qatnashmasam BMW X6 bo'lar ekan deb. Mashina meniki emas, Aristokratni shouniki. Ertaga soat 23:00 da jonli efirda o'ynaladi. Shartlari Aristokratni shu original profiliga o'tib, podpiska bo'limidagi hamma homiylarga obuna bo'lish kerak. Mana shu video ostiga istagancha do'stingizlarni belgilashingiz kerak. Voy, Omad, men qarang, shahar chetida 3 ta qasr qurib yuboribsan. Do'stim, ikkita zavodingiz bor ekan. Bularni og'izda gap turmaydi. Mentalitet voy bu. Bu sen intelligent na bu. True bold, true söyle, true true terminal.